Yaxshimisiz, uka, uyimisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukur. Kim bu aka, tanimadim. Ha, bu qo'shnim, mahalladoshim qo'shnimga aksiya qo'yib berib ketgan ekansizlar. Ha, kimnikiga? 500 dollarga, 500 dollarga Abbos degan qo'shnimnikiga. Qaysi Abbos? Ha, qora Abbos bor-u. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima bo'pti aka? Ha, shunga uka, mana biz ko'rib chiqdik-yu, 500 ming, 600 mingdan qo'yib beryapti, unimcha 500 dollarga qo'yib yubordi. Aka, u bozorniki bilan ancha farq Hammasi qiladi. bir xil, hammasi bir xil. Yo'q, nima bir xil aka, bir xil emas. Plastikmi, boshqasimi, hammasi bir xil, ko'rdik. Aka, nima ish qilasiz? Menmi? Ha. Men mol qo'yib boqaman, uka. Aka, mol bilan qo'ydi yemishi bitta, lekin nimaga ikki xil chichadi? Endi bilmayman, aka, unisini men. Ha, bo'qqa ahli yetmay nima qilasiz aka, akfaga aralashib? Ishingiz qilmaysizmi?